Yarim tunda mahalla aholi uyquda bo'lgan payti selob yuz berdi. Natijada odamlarga talafot yetkazildi. Bir qanchalari qurbon bo'lishdi. Oila a'zolarim omon qolishdi, ammo o'z mahalladosh yaqin do'stlarimni qo'ldan berdim. Birta emas, ikkita emas, ko'pchilik hayotini yo'qotdi. Farvon viloyati rasmlari davlat rahbarlari tomonidan og'ir ahvolga tushgan oilalarga yordam va'dasi berilganini aytmoqdalar. Ayni holda favqulodda holatlar bo'yicha davlat vaziri hodisadan kelib chiqqan vaziyatni o'rganish uchun bu viloyatga yetib borgan. Qutqaruv va sayyor temlari va qo'limizdagi hamma imkoniyat bilan dastlab uy joylarini suv bosib qamalib qolgan odamlarni qutqazishimiz lozim. Keyin yaralanganlar davolash uchun sog'liq markazlarga yetkaziladi. Parvon dohil mamlakatning Lugar, Panshir, Kopiso, Maydonvardak, Nuriston, Paktiyo va Paktiko viloyatlarida ham selablar yuz bergan. Bugun yuz bergan qattiq yog'ingarchiliklar tufayli Gardez bilan Tera mintaqasi orasida joylashgan yo'l tarafi yuzga yopilib qolgandi. Afg'oniston tog'li hudud har yili suv toshqinlari yuz berib turadi. Afg'oniston havo shinoslik idorasining 2 kun muqaddam bu viloyatlarda qattiq yomg'ir va selob yuz berishi mumkinligi haqidagi ogohlantirishlariga qaramay, davlat har gal tayyor emas. Shafi Begog'li, BBC Kobul.